sizga hurmat qiling. Birinci qism. Merdan ittik karavat beshiga qo'yilgan tampochka ustidagi telefonning yorib turgan nomerini ko'rib, chiroyiga kulki yugurtgan holda aldirash telefonni oldi. Chunki bu rasli nazokatdan kelgan telefon edi. Vay, teshqi nazokat acha, qandoq yaxshi turyapsiz? Ajabmi bir seg'indirdingizg'o, dedi nazokatning telefonga taqozo bo'lganligini bildirib. Shu, men sizga xush xabar yetkazay deb, sizdan ayrilib, uyga kelibla Ali xo'jayinga telefon qilgan edim. Ammo u mal alg'il ishkiri o'lkaga ketibdikan. Telefonda ko'rishib, bu ishlarni deyishkil bo'lmagandikin, qaytib kelishini saqlab, necha kun o'tib ketdi. Oxiri Ali xo'jayinga qaytib kelibla menga bir uchuringizni bergan bo'lsangiz, siz bilan ko'rishadigan bek muhim ishim bor edi degan edim. Bugun menga telefon qilib, o'zining Urumchiga kelganligini, hozir aerodromdan Odul do'koniga manganligini aytibdikan. Men darhol do'koniga berib saqlab turib, uning bilan ko'rishib, sizning ahvolingizni biraqur aytgan edim. Ali xo'jayin siz bilan ko'rishib beqishga ma'qul bo'ldi. Bir soatdan keyin Esilzodalar qahvaxonasida uchrashadigan bo'ldik. Siz u joyni bilmaysiz-ku deyman. Mehmon saroydan chiqib, taksi mashinasida o'ltirib, shofirga aytsangiz degan manzilingizga apirib qo'ydi. Asli men o'zim mehmon saroyiga berib, sizni ilib bormoqchi bo'lgan edim. Ammo hozir qiladigan bek zarur ishim chiqib qoldi. Siz hozirla Esilzodalar qahvaxonasiga mening. Men yarim soatga qolmayla yetib boraman. Unutib qolmangchimi? Esilzodalar qahvaxonasi. U shundoq deb Mardonga ezib o'chirib chekilgandan keyin telefonni qo'yibdi. Mardon nazokatning telefonini qo'ygandan keyin aldirash mehmonsaroy yotiqidan chiqib, taksi mashinasiga o'ltirib, bayotin nazokat aytib bergan Esilzodalar qahvaxonasiga yurib ketdi. Qahvaxonaga kirib, mulozim qizning "Tinchlikmi apandim, qahvaxonamizga qadam tashrif qilganingizdan xushalman. Qizg'in qarshi olamiz. Sizlar necha odam?" deb so'ragan mulozim qizning egilib turib gap qilishidan sal tantirab qolgan Mardon imkon qadar o'zini tutib olgan holda: "Tinchlikmi qiz? Biz 3 odam. Mehmonlarim yana yarim soat kech keladi. Bizni xoliroq bir o'ringa boshlagan bo'lsangiz" dedi. O'zini tamkin, esilzoda ko'rsatishga tirishib. Mulozim qiz kulimsirab ma'qullik bildirgandan keyin Mardonni boshlab sal ichkirga o'rinlashtirilgan deraza tarafdan ko'cha manzarasini aniq ko'rgili bo'ladigan bir ustalga ilib keldi. Mardon bu cho'ng markaziy shaharga yurtdan ayrilib chiqqandan buyon Azimat qatorliq 3 nafar yanchuqchi bilan aralashib, necha oy yurgan vaqtlaridami uning sirtda ancha bir aloqa qiladigan, urug' tuqqan, do'st yoranlari bo'lmaganligi uchun yon telefon ishlatmagan edi. Keyin Saniya xo'jayinning ishratxonasida ishlagan vaqtlarida uning sirt bilan bo'lgan aloqasini uzib, yon telefon tutishiga qo'shilmagan bo'lg'achqa, toki hozirgacha shuncha taraqqiy qilgan cho'ng shaharda turibmi, yon telefon ishlatib boqmagan bo'lg'achqa, hozir nazokatning kelishini saqlab, qahvaxona ichida ularni kutishdan boshqa amal yo'q edi. Mardon qahvaxona eshigidan kirganligi odamni Ali xo'jayinmikin deb talmurib qarab, yarim soatdak saqlagandan keyin nazokat kirib keldi va Mardonga: "Kechiring Mardon, pek zarur ishim chiqib qoldi. Bo'lmasa sizni bu yerda yolg'iz qoldirmaydim. Rostli xafa bo'lmangchimi?" U shundoq degunicha Mardonni yenik quchoqlab qo'ydi. Nazokat
Mərdanның odulidagi o'rindiqqa kelib o'ltirib, texi aramini almayla eshik tarafga qarab, "Ha, Ali xo'jayin keldi", deb o'rnidan turib, qahvaxona ichiga kirib, atrofga qarab turgan egiz bo'yliq, chiroyi tatarang'u, ko'zlari gazir ko'z, 32 yoshli atrofidagi bir odamga qo'lini ko'tarib, ishorat qilib, "Ali xo'jayin, mana biz bu yoqda", deb chaqirdi. O'zlariga qarab kelayotgan u kishini ko'rib, Mardonmi o'rnidan turib, u odamga qo'l uzatib, adab bilan salom qildi. Ali xo'jayinmi ularning yeniga kelib, Mardon bilan qo'l elishib ko'rishib, nazokatga kulib qarab, "Teshmo nazokat, kundan kunga chiroylixlashib, ko'zning yig'ini yigidek bo'lib ketyapsiz, jamo", dedi. Bu odamning kulkisidan bir xil shumliq, hiylagarlik chiqib turadi. Nazokatmi Ali xo'jayinning gapiga kulib turib, "Shundoqmi Ali xo'jayin? Har qancha bo'lsa, sizning soyangizda mushunchalik ketyapmiz-ku". Voy, nazokat. Bo'ldi qilinga. Odamni xuddi zangli qilgandek, har bir eg'iz gapingizda Ali xo'jayin deb menga. Yoki Ali aka dang. Bo'lmasa ismimni atang. Yoki biz bir-birimizni bilmaydigan odamlardan bo'lmasak. Nazokatmi kulib turib, "Ma'qul. Undaq bo'lsa sizni Ali aka deb chaqiray. Sizdek islzoda odamni ismingizni o'dinli chaqirdiganga xijil bo'ladi ekanman", dedi kulib turib. Va Mardonni tunishtirib, "Ha rost, bu yigit sizga gapini qilib bergan. Ati boshqa, ana boshqa, ammo qarindoshdan yaqin inim bo'ladi. Ismi Mardon. O'zi nihoyatda aqlli, yaxshi yigit. Biroz savdo-sotiq ish qilib boqqisi bor ekan. Shunglashqa sizni Ali xo'jayin nihoyatda savdoga pishqan, oq ko'ngil, mehribon yaxshi odam. Siz uningga agasangiz, hargiz ziyon tortmaysiz. Tezli bir korxonachi savdogar bo'lib yetishib chiqsiz deb Mardonga tavsiya qilgan edim. Bu ukammi qiziqib qoldi. Qandoq, o'zingizmi ko'rib turibsiz. Men aytgandek, nihoyat aqlli, chevar yigitmikan?" Ali xo'jayin nazokatning gapini anglagandan keyin Mardon bilan qaytadan qo'l elishib ko'rishib, "Ha, ukam, asl nazokat to'xtamay gapini qilgan Mardon degan inimiz sizkansizda. Men tax nazokatni qaysi bir ko'rga kino cho'lpini bilan o'ltirib ketdikin deb o'ylab ketibdiman. Nimanda qilmasqan yigitsiz, ha? Ma'qul ukam, ma'qul. Siz xotirjam bo'ling. Nazokat sizni menga inim deb tunishtirgankan, albatta meningmi inim bo'lsizda. Shunga sizni bir yilga qolmagan vaqt ichida oldin qatardagi donliq savdogar, korxonchi qilib yetishtirib chiqaman. Necha vaqtdan beri men bilan birga tijorat qilamiz deb nurg'un kishilar mening bilan hamkorlashib savdo qilishni aytgan bo'lsa-mu, taklifni qabul qilmay rad qilib kelgandim. Ammo bu qitim nazokatning yuzi pek cho'ng keldi-da. Nazokat mo sizga aytganda, men savdo qilayotgan bu mollarning nihoyat bozor itdik. Hozirgi jamiyatda eng bozor tepayotgan savdolarning biridan. Asli menga hamkorlashuvchining lozimi yo'qdi. Ammo bo'pti, nazokatning yuzini qilib siz bilan hamkorlashay. Ammo ukam, eg'izda hamkorlik o'rnatimiz degan gap bilanla ish boshqa chiqmaydi. Bu qilayotgan savdoga sal mablag' ko'proq ketadi. Shunga men qarsam, siz texi yosh yigitkansiz. Sizning bu savdoni qilishga mablag'ingiz yetamdi yo'q, buni bilmayman. Agar ayibga buyurmasangiz, sizning bu savdoga nechilik mablag' chiqara oladiganligingizni so'rab baqsam bo'lamdi. Demakchi bo'g'inim, hozir yeningizda nechilik mablag' bor? deb so'radi. Mardon bu Ali xo'jayinning zodi nima savdosi qiladiganligini, qanday savdo qiladiganligini bilmasimi? Buning aytgan so'zlaridan qilayotgan savdosiga bakli qiziqib qolgan edi. Shunglashqa ikkilanib o'ltirmayla, "Ha, sizda yoshirmayman Ali xo'jayin. Hozir mening yonimda bor yo'qi 100 ming yuandek mablag'im bor. Sizning qilayotgan savdongizning qanday savdoligini o'qimadim. Ammo mening qo'limdagi 100 ming yuan mablag' bilan savdoni xeyli obdan yurgizib olib bo'ladi deb o'ylayman", dedi. Ali xo'jayin Mardonning gapini anglab, chiroyidagi xo'shalliqni yo'shirishga tirishib, sal jiddiy qilib, "Ma'qul ukam, mening qilayotgan savdomga o'zimning sog'an mablag'im milliondan oshidi. Men bilan hamkorlashuvchi bo'lgan odamningmi meniki bilan barobar 1 million mablag' bo'lish kerak edi.
Ammo kim sizning nazokatning inisi bo'lib qolsin debdi. Men bu nazokat bilan qarindoshdak yaqin o'tayotganligim uchun sizga yaxshilik qilib, qanot ostiga olganim bo'lsin. Ammo keyingi kunlarda savdodan taraqqiy qilib, cho'ng korxonchi bo'lib ketganda, mendek birni tarbiyalab, savdogar qilgan akangizni unutib qolmangchimi? Ular shundoq deb qayta bir-biri bilan qo'l elishib, hamkorlikda kelishgan bo'ldi. Mardon bu nazokat tunishtirgan Ali Xo'jayinning nihoyat xushfe'l, ochiq yo'riq odamligidan bakli suyunib ketgan edi. Nazokat Saniya Xo'jayinning ovlash kutinish salonida Mardonga bakli yaxshi ta'sir bergachga, uningga bakli ishonganligi uchun bu odamdan ortiqcha gumonlanib ketmadi. Hürmetlik asar anlıqıcı oqurman dostlar. Bu Ali Xo'jayin zodi nima sodisi qiladigan odam? Mardon bu odamga ishinib 100 ming yen pulni hamkorlikqa berib qo'yilib ketarmi? Asarning davomiga qiziqsangiz, diqqatingiz keyingi qismida bo'lsin. Ellik ikkinchi qism. Mardon bu nazokat tunishtirgan Ali Xo'jayinning nihoyat xushfe'l, ochiq yo'riq odamligidan bakli suyunib ketgan edi. Nazokat Saniya Xo'jayinning ovlash kutinish salonida Mardonga bakli yaxshi ta'sir bergachga, uningga bakli ishonganligi uchun bu odamdan ortiqcha gumonlanib ketmadi. Ali Xo'jayin bir hazo Mardonni maqtab uchirgandan keyin: "Ha, hukam. O'zingmi bilasan. Bayla chatdan mal kirgizib, ichkir o'lkadan o'zim ilib keldim. Yana bir turkum mallar bor edi, ammo sal mablag'im yetishmay qoldi. Chunki qo'limdagi 1 million mablag' oylanma ko'chma mablag'. Mal kirgizish, mal chiqarish, yana yangi mallarga zakaz berish degandek nechiga parchalanib ketadi. Shuning uchun men qilayotgan bu savdoga har qancha jiq mablag' bo'lsa-mu ko'plik qilmaydi. Shunasqa to'mirning qizig'ida so'q deb, sening yoningdagi 100 ming yuan mablag'ing ancha ko'p bo'lmasa-mu, hozircha yangi bir turkum keldigan mallarga oldin zakolat berib turishga yetib qoldi-ku deyman. Agar menga ishansang, men bilan ham sherik bo'lib, bu cho'ng savdoni qilish xiyoling bo'lsa, uka, darhol pulni olib kirsang, vaqtida zakolatni urib, u bir turkum mallarning boshqalarning qo'liga tushib ketmaslik uchun o'zimiz egilib ilib olaylik. Bazıra bekli ittik yaxshi mal bo'lganligi uchun chatdan Guangzhouga kirdi deb bo'g'ichilik mal tugab ketyapmamdi. Shunga bu qitimmo mal chat eldan ichkir o'lkaga kirib bo'g'icha o'zdan berib ilib keldim degina. Dedi. Mardon kichik bo'lsa-mu, sal o'ylanib qilib: Ali Xo'jayin, sizning savdogar ekanligingizni bildim. Cho'ng savdo qildiganligingizni bildim. Ammo zodi nim savdo qildiganligingizni, meni qanday setib chiqardiganingizni o'xmadim. Shunasqa aka, men o'zingizning nim savdosi bilan shug'ullanadiganligingizni, mallarning xaridorlarga qanday setib chiqardiganligingizni aytib bergan bo'lsangiz, men bu jihatlarda bakli ham mal setishni bilmayman. Shunasqa kallamda aniq bir tushuncha bo'lib qolgan bo'lsa, biroq hargiz xato tushunib qolmang. Bu deganim sizga ishonmaganim emas. Dedi. O'z ko'nglidagini aytib, Ali Xo'jayin Mardonning gapini anglagandan keyin nazokatga bir qarab qo'yib, yondagi kompyuter cho'nliqdagi shirkat xo'jayinlari ko'tarib oladigan bir sumkani ustal ustiga qo'yib, ikki yiniga qarab qo'yib, sumkaning sirtmisini ochdi. Sumkaning ichida kichik bolalar ichiga yalqachlab o'ynaydigan qo'nchoq shardak bir narsa turardi. Va yana uningdan boshqa to'p chatqushliq g'alati bir narsa bor bo'lib, Mardon bu narsalarga qarab hech nimani tushunmagan holda nazokatga qaradi. Nazokat shu hamon o'rnidan turib: "Mardon, Ali Xo'jayin sizlar har ikkinglar erkish bo'lgandan keyin bahuzur o'ltirib obdan so'zlashinglar. Men sizlarni bir-biringlar bilan tanishtirib qo'ydim. Qolgan ishlarni o'zinglar obdan kengash qilib qilasizlar. Mardon, siz biror savdo ish qilib baqsam bo'ladi deganligingiz uchun Ali Xo'jayinni sizga tanishtirib qo'ydim. Ammo Ali Xo'jayin bilan savdoni qilmaslikni o'zingiz obdan o'ylanib qaror qiling. Savdo deganning foydasimi bor, xatarimi bor. Qo'lni kesmagicha qon chiqmabdi deb tavakkul qiladigan ish shu.
Әмма keyin sodada ziyon tartib qoladigan ish bo'lsa, mendan ag'rinib yurmang, ha. Ish qilib siz kichik bola emas, 18 yoshga kirib qolgan, qoramiga yetgan bir er kishi. O'zingiz bilan obdan kengash qilib, ondan qaror qiling. Mening yana ozroq ishim bor edi. Ha, rost Mardan. Bu yan telefonni sizga alg'ach kelgan edim. Ichida telefon nomer kartasimi bor. Endi jamiyatga yuzlanyapsiz. Tonish bilish, soda hamrohlaringiz, xaridorlaringiz bor bo'ladi. Bundaq cho'ng soda tutayotgan odam yan telefon ishlatmasangiz qanday bo'ladi? Nomerimni kirgizib qo'ydim. Ha, rost. Ali Xo'jayinning nomerini kirgizib oling. Bundan keyin o'zingiz muhim deb bilgan odamlarning nomerlarini telefonga kirgizib olib, aloqalasangiz bo'ladi. Ammo udil kelgan odamga telefon nomeringizni deb bermang. Deginicha Mardanning qo'liga bir yon telefonni tutqazdi va aldirash qahvaxonadan chiqib ketdi. Nazokat chiqib ketgandan keyin Ali Xo'jayin Mardonga qarab zanglik qilgandek pixildab kulib. Hey ukam, men qarsam xeyli ish ko'rgan tuzukli bir erkak ko'rinsan. Bu narsalarning qandoq mal ishkanligini, nimaligini qarabmi bilmadingmi? U shundoq deganicha sumkaning ichiga silingan kichikroq qopni ichib, taxminan bir g'irich uzunlikda no'g'ushdak tomliqdagi g'alati bir narsani Mardonga ko'rsatdi. Mardon sal hayron bo'lib, yanada tushunmaganligini ifodalab, Ali Xo'jayinga qarab turgan edi. Ali Xo'jayin qo'lidagi uskunaning konopkasini bosgan edi. Yiliqi uzun, tom narsa g'alati harakat qilib, egiz-pas ko'tarilishga boshladi. Shundala Mardon bu narsaning o'zi Soniya Xo'jayinning o'g'lash markazida ishlayotgan vaqtlarida bu salonga kelib, ular bilan cho'pqat bo'lib yurgan bir necha ayollarning keyincha bu salonga kelmaydigan bo'lib qolganligini, ularning mushundaq sunniy erlikni ishlatadigan bo'lib qolganligini, o'zi bilan billa o'g'lash xizmati bilan shug'ullanadigan yigitlardan anglagan edi. Ammo bundaq narsani ko'rib baxmagan bo'lg'achqa, u narsaga qarab pusoqqida kulvatdi. Ondan kulgisini to'xtatolmagan holda Ali Xo'jayinga: Ali aka, bu sun'iy erlikkan. Ammo bu bolalar yalqachlab o'ynaydigan so'l yavsharchini nima qilsiz? dedi sal hayron bo'lgan holda. Ali Xo'jayin Mardonning endi xeyli tushunib qolganligini ko'rib, o'zimi kulgan holda: Hay Mardon. Ukam, sen qasdanga meni gapga silib otamsan yoki rostini tushunmayapsan? Bu sun'iy erlikka ayollar muhtoj bo'lgan yerda, albatta sun'iy ayollikqa erlar muhtoj bo'ldi-da. Hozir jamiyatimiz taraqqiy qilib, kishilarning qursog'i to'q, kiyimi butun, pullar jixlagan siri sho'xlig'i tutib, o'yin tomosha, ko'ngil xushiga beklab berilib ketyotidi. Shu sababdan jamiyatimizda nurg'un jonni oladigan, masalan, AIDS, siflis degandek kasallar bilan yuqumlanish ko'payotidi. Ba'zi kishilar parvosiz holda yana yuqumlanib, boshqalarga yuqtirib yurayotgan bo'lsa-mu, yana ba'zi kishilar noyat ehtiyotkorlik bilan undaq shakli o'zgargan ishratxonalarga berishdan va yoki boshqalar bilan oshni o'ynab, o'ziga kasal yuqtirib olishdan qo'rqib, undaq ishlar bilan shug'ullanmaydi. Ammo ba'zi erlari sirtlarga komandirovkaga chiqib ketgan yoki erlari kasal sababidan hayotdan chiqolmaydigan ayollar mushu asboblar bilan ko'nglini xush qilib yurganiga o'xshash, erlarning ayoli kasalchan va yoki bo'ytaq erlar o'xshashlar mushu asbobga muhtoj bo'ladi. Shuncha bu savdoning bozori bek ittik deganim. Lekin bu savdoni oshkor qilib bo'lmaydi. Ammo o'z oldimizga xaridorlarimiz bor. Ular bir-birsiga astirdan xabar yetkazib, bizga telefon urib aloqalashib setib oladi. Hozir jamiyatimizdagi ba'zi nomida o'g'lash markazi deb amaliyotda shakli o'zgargan ishratxonalarni qurib, pul tepayotgan o'rinlarni hukumat tarmoqlari bir tarafdan tekshirib, ularning o'sini pichatlab, tarmoq qilgandan buyon bizning bu mahsulotlarimizning bozori texmi ochdi, dedi. Ammo Mardon bir siqim keladigan kichik bolalar yalqachlab o'ynaydigan so'lyav sharchidek bir narsani faqat tushunmagan holda o'rib-cho'rib qarab turardi. Uning texichi kichik boladak og'zini ichib qarab turganiga ichi siqilgan Ali Xo'jayin:
Hay, sen aza. Sana ko'rsatib qo'ymag'icha tushunmaydigan o'xshaysan, ha? Mana qara. U shundoq degenicha heliqi sharchini yenidagi inchiki simning uchidagi tizginakni bosgan edi. Asta sharchi tavrab, borgancha yuvrab, bir nazokatlik ayolning haykalidek qo'nchoqqa aylangan edi. Buni ko'rgan Mardan texmi o'zini tutib ololmagan holda qaqaqlab kulishga boshladi. Hay Ali aka, sarang bo'ldingizmi? Endi savdo qildik deb mushu narsani setib yurimizmi? Har qancha bo'lsa, aql hushi normal bo'lgan bir er kishi bu narsaga pul to'lab, xoshu xotinni quchoqlab uxlamas. Bu narsaning 2 yoshlik bolalar minib o'ynaydigan 60 iyiq va boshqa ayollarning shakldagini ko'p ko'rganman, ammo bundaqni ko'rmabdi ekanman, dedi. Ali xo'jayin Mardanning gapini anglab uningga: "Hay, to'la atgachilik qilib odamning og'zini baskishga erishlamay, avval uni tutib boqmamsan", dedi sal xafa bo'lib. Mardan shuncha kulkisi qistab tursimu, Ali xo'jayinning xafa bo'lib qolganini ko'rib, o'zini tutib olgan holda u degandek oldidagi qo'nchoqning sag'risini silgan edi. "Ah!" deb ingrab ketdi. Mardan buningga qiziqqan holda asta ko'ksini silgan edi. Qilib mazliq ingrashga boshladi. Mardan texmi qiziqsingan holda qo'nchoqning badallarini silab tutgan edi. Qo'liga issiq, xuddi burun o'zi badallarini uvulgan ayollarining badindek ham yumron, illiq bilinib ketdi. Hurmatlik asar anglag'uchi o'qirman do'stlar. Hozir sizlar Mardan bilan sheriklashib savdo qilmoqchi bo'lgan Ali xo'jayinning zoda nima savdosi qiladiganligini bilib bo'ldinglar-ku deyman. Mardan mushu uskunalarni sheriklashib savdo qilaman deb jinini tikib qo'yib topgan 100 ming yen pulini Ali xo'jayinga tutqazib qo'yarmi? Mardanning buningdan keyingi turmushi qanday bo'lib ketadi? Asarining davomiga qiziqsangiz, diqqatingiz keyingi qismda bo'lsin. Ellik 3. qism. Mardan buningga qiziqqan holda asta ko'ksini silgan edi. Qilib mazliq ingrashga boshladi. Mardan texmi qiziqsingan holda qo'nchoqning badallarini silab tutgan edi. Qo'liga issiq, xuddi burun o'zi badallarini uvulgan ayollarining badindek ham yumron, illiq bilinib ketdi. Mardan texmi hayron qolgan holda qo'nchoqning oyoq tarafiga qo'lini apargan edi. Xuddi tirik ayollardek nozlanib, "Ah, oh" deb tovush chiqarishga boshladi. Uning qo'lining sezimimi boshqacha bo'layotgan edi. Gapning qisqasi, bu model qo'nchoqning tirik nozlanishdan hech qanday farqi yo'q. Har qanday jihatdan o'lchamlik qilib loyihalangan bo'lib, fan tadqiqotning shunchalik ilg'orlashib ketganiga odamning aqli yetmaydi. Ali xo'jayin Mardonga bu mahsulotlarning alohidaligini, bexatarligini tushuntirib, bir hazo ezib ichirgandan keyin Mardon Ali xo'jayinning aytganidek o'zi o'g'lig'uchi bo'lib ishlayotgan Soniya xo'jayinning saloniga kelgan ayollarning ich pushig'ini chiqarib, xo'rozning xizmatini qilib kelayotgan o'g'la salonini shakli o'zgargan fahishxona deb pechatlaganligini o'ylab, yana boshqa joylardami mushundaq o'rinlarning hammasini pechatlayotgan bo'lsa, Ali xo'jayin degandek bu mahsulotlarning albatta bozor etdik bo'ludi-da deganlarni o'ylab, uning so'zlaridan qanoat hosil qilgandek ma'qullik bildirib, "Ma'qul, Ali xo'jayin. Men sizning fikringizga qo'shildim. Shirin, hozir bankaga chiqib, sizga pulni elib beray. Siz degandek temirni qizig'ida so'qib, vaqtida chet eldan kirgizilgan yana bir turkum malga zakaz olib o'taylik", dedi. Ali xo'jayin: "Yaraysan, ukam. O'g'il bola degan cho'm shundoq keskin bo'lish kerak. Yura, undaq bo'lsa, hozir chiqib, bankadan pulni elib bersang,
men zakaz urib etay. Degenicha Mardonni elib qahvaxonadan chiqib, Oddul Savdo sanoat bankisining 24 soat pul elish ko'znagiga yetib keldi. Ammo ko'znakdan pul elish kartasiga oladigan summaning cheklimasi bo'lganlikdan amalsiz zal ichiga kirib, yarim soatdak o'chirat saqlab, navbati kelganda pulni elib, mulozimat supisidagi ayol xodim sanab elib bergan qip-qizil yuzko'yliqdan 10 bog'lam pulni qo'llari titirgan holda Ali xo'jayinga uzatdi. Aka, ish qilib bu savdodan ziyon tortib qolmasmiz-da. Mening bari yo'q desmayam, jumladan jinimni silib qo'yib topgan pullarim mushu. Bundan boshqa mening hech nimam yo'q. Ish qilib siz nazokat achamning do'sti ekansiz. Shuningga men sizga ishinib bu pulni beryapman, dedi. Ali xo'jayin gulqaqalari ichilgan holda o'zining xushalligini chandırmaslikqa tirishib, ko'zlarini Mardonning qo'lidagi qip-qizil 10 bog'lam 100 ko'yliq puldan o'zildirmay turib. Voy xotirjam bo'g'ina ukam. Sağ içim ağrımagan bolsa, bundaq çoğ türkümdeki soğudağa azgını məblağın bilan seni şerik qılmagan bolatdım. Boldi, ondaq bolsa pişayman qılsang, pulni qaytırıp bankaga amanat qo'yvasan boladı. İşimiz muşyadil to'xtab qalsun, dedi. Ammo Mardonning qo'lidagi pulni elib, o'zining sumkasiga silib turib. Mardon Ali xo'jayinning o'zi bankidan hozirlab olgan pulni sumkaga silishlariga qarab turib, uningdan "Endi men nima qilaman?" deb so'radi. Ali xo'jayin puli silingan sumkani qo'ltiqiga chin qistirgan holda: "Sen hech nima qilmaysan, ukam. Haras, har qatamki savdoning foydasini ayirib, sening kartangga urib turdiganga amanat kartaning nomerini menga aytib ber. Yana kartaning o'chir kasbini ichib etgan. Har qatam kartanga pul kirganda sen o'chir kelib turdi", dedi. Uni texim xotirjam qilib. "Ha, ma'qulimsa." Mardon ma'qullik bildirib, Ali xo'jayin bilan bankidili xo'shlashdi. Ma'qul. Sen o'chir kasbini ichib etib, yotqanga qaytib aram olasan. Men darhol yana bir turkum chet eldan kirgizdigan mollarga oldin zakaz urib etay. Degenicha Mardon bilan xo'shlashib, bir taksi mashinasida o'ltirib yurib ketdi. Mardon mulozimatchi xodimning yordamida o'chir kasbini ichib olgandan keyin bankadan sirtqa chiqib 24 soat mulozimat ko'znigida kartasidan 100 yen pulni chiqarib, yana qayta silib sinab baxdi. Ali xo'jayin aytgandagla uning nazokat karti bijirib akilib bergan yon telefoniga pul kirgan chiqqanlik o'chiri kelgan edi. Shundala Mardon nihoyatda xushal holda yotiqiga qaytib kirib o'ltirdi. U endi yotoqqa kelib, televizorini ichib qo'yib, karvetida yotgan edi. To'yiqsiz mehmonxona yotoq telefoniga emas, o'zining yon telefoniga telefon keldi. Nazokat Mardonga bu telefonni berib, tunji qatim kelgan telefon mushu edi. U aldirash kelib, telefonni olinish knopkasini bosgan edi. Nazokatning: "Tinchlikmi Mardon? Qaraganda yotoqda o'xshamamsiz. Qandoq bo'ldi? Ali xo'jayin bilan hamkorlikda bitishaladinglarmi? Obdan o'ylashdingizmi Mardon? Men sizni Ali xo'jayinga tunishtirib qo'yib, o'zim sal ansirab qoldim. Bu xil savdoning foydasi nihoyatda yuqori bo'lgandek, xiyim xatirmi bor. Shunglashqa sizni ziyon tortib qilib, ming bir mushaqqatni topgan pullaridan ayrilib qolmasin deb sal ansirab qolgan", dedi uningga kuyingan talaffuzda. "Sizga qanday tushuntirsam bo'lar, nazokat acha? Ali xo'jayin haqiqatan yiroqni ko'rar aqlli odamkan. O zaman taraqqiyotining kishilarning nimaga muhtojligini bilib turdi ekan. Siz aldirash ketib qoldingiz. Bo'lmasa siz ko'rgan bo'lsangizmi, aqlingiz sayron qiladi", dedi. Ammo hech ishni bilmaydigan bu nodon Mardon hozir nazokatning Ali xo'jayinning quchqida yetib, uningga telefon qilayotganligini nadinmi bilsin. Qo'ynida yotgan nazokatning chochlarini solab, o'ynab yotgan Ali xo'jayin pixildab kulganicha ovozining Mardonga og'linib qolmasligi uchun alqonlari bilan to'sib olgan edi. Nazokat Mardonning og'ziga tegmay, Ali xo'jayinning iqtidorini maqtab ketishlariga miyig'ida kulib qo'yib: "Ha, bo'pti Mardon. Agar o'zingiz ishongan bo'lsangizlar, sizning ishlaringizga men ortiqcha aralasha olmayman. İşleringlar xayrlik bo'lsin. Ma'qul amsa, men keyin telefon qilay. Men telefon kelib qoldi", degenicha aldirash telefonni uzatdi.
va Ali xo'jayinning maydisidagi kigizdek tuklarini chimdib tartib qo'yib, "Hey, Ali aka, biz bek ashirvatdiqmi qandaq? Bechora bayqush, biroqli o'zining shuncha jafoda jinini silib berib topgan 100 ming yen pulidan ayrilib qolsa, bardoshlik berolmay qolarmikin deb ansiravaman," dedi. Ammo Ali xo'jayin uning enikidan ko'tarib o'ziga qartib turib, "Hey, Natasha, qachondan beri bundoq kuyimchan mehribon bo'lib ketding? Asli bu planni sen menga aytganding-ku. Mushundaq qilish orqali ko'zing tushgan bu mardan degan so'ymani o'zingning olqindan chiqamay, yiningda tutib qilish maqsadida bu planni ikkimiz birlikda qurgan-ku. Endi pushaymon qilib, yenib olaman degichi bo'lmajimi?" dedi. Ali xo'jayin nazokatning turibli mardonga ich ag'rib qilgan so'zlarini anglab, "Agar yenib oladigan bo'lsang, sening bu planlaringni mardan degan aqpishmoqqa aytib, bu planni sening tuzganligingni, asli sening maqsadingning boshqa ekanligini aytib qo'yma. Bo'ldi, uninga ortiqcha ich ag'ritib ketma. Texi o'nchilik ko'chada sarson bo'ladigan kunga qolgani yo'q-ku. Pullardan ayrilib qolsimi, ammo sendek bir nazniga erishidi. Yana talib ekan. Pullardan ayrilib qolsimi, yana yetib qopadigan joydan osh tomoqdan g'am yemaydi. Yana ich pishqini chiqiradigan sendek bir sahibchaman Natasha Batursa." U shundoq deb nazokatning enikidan chimdib lavlariga so'ydi. Ular yana bir hazo ayshi ishrat qilib, ich pishig'ini chiqargandan keyin soatning xeyli bir yerga berib, kash bo'lib qolganligini, nazokatning bazmixonaga boradigan vaqtining bo'lganligini, darhol o'rnidan turib, yerim qilmasi bo'lmaydiganligini ko'zda tutib, Ali xo'jayin nazokat bilan xo'shlashib, o'zining turalg'isiga qaytib ketdi. Mardan yataqda Ali xo'jayinning sodidagi qabrini kutib, zeriksa televizor ko'rib, qursiqi osti tomoq buyurtib, akaldirib yeb, bir kunni o'tkazdi. Atsi tush bo'lay deganda telefonga to'yiqsiz o'chir keldi. Mardan aldirash telefonni elib, o'chirni ko'rgan edi. Bank kartasiga 500 yen pul urilgan edi. Mardan nihoyat xushal bo'lgan holda bu sodidan suyunib, o'zicha mushundaq jim yassamla, foyda taqsimoti kunda mushundaq ayrilib tursa, nima degan yaxshi soda. Haqiqatan Ali xo'jayinning sodida ipi bor ekan. Men bu odamning peshini ching tutsam bo'lg'uday, deb nihoyat hayajonlangan holda kunda 500 yuandan kirsa, bir oyda munchilik, bir oyda manchilik deb foyda taqsimotini hisoblab o'ltiradi. Hurmatlik asar anglag'uchi o'qirman do'stlar. Nazokat bilan Ali xo'jayin mardonga qiltaq qurib, uning pullarini aldab elvilib, nazokat mardonni o'zining yenida tutib qilib, zodi nima maqsadi bordi? Agar asarning davomiga qiziqsangiz, diqqatingiz keyingi qismda bo'lsin. Ellik 4. qism. Mardan nihoyat hayajonlangan holda kunda 500 yuandan kirsa, bir oyda munchilik, bir oyda manchilik deb foyda taqsimotini hisoblab o'ltiradi. To'yiqsiz Mardanning telefoniga Ali xo'jayindan telefon keldi. "Ha, teshqi Mardan bayvatcha, kartanga pul kirgan uchur bo'ldimi? Bu bugungi sodining foydasi. Buningdan keyin kartanga kunda mushundaq buningdan jiq foyda taqsimot kirib turdi. Sen sheriklashib savdo qilish uchun 100 ming yuan pay qo'shib qo'ygandan keyin aramingda o'yinlarini o'ynab yatsangmi, kunda mushundaq foyda taqsimoti sening kartanga kirib turdi. Bu jihatdan xotirjam bo'l, ha?" dedi. Mardanni texmi hayajonlantirib, xushal qilib. Mardanmu o'zini bisib olmagan holda, "Ha,
Ma'qul Ali xo'jayin, men sizga ishonaman. Men sizni tunji ko'rgan vaqtimdala qo'lingizdan ish keladigan mat odam ekanligingizni ko'rib yetgan. Shuningga hech ikkilanmayla siz bilan sheriklashdim emasmi? Ma'qul aka, undaq bo'lsa hamkorligimiz ko'ngilli bo'lsin. Mardan televizorlarda ko'rib anglab olgan gap bo'yicha ashundaq dedi. Atsi 560 yen pul o'rildi. Ögünlikka 800 yen pul o'rilgan bo'ldi. Mardan texmo hayajonlanib, nihoyat xushal holda bahuzur yashayotgan edi. Ammo 4-kundan boshlab xeyli saqlagan bo'lsa-mu, hech qanday pul o'rilgan o'chir kelmadi. Atisimu, ögünmu 3 kungacha bir tal o'chir kelmagan edi. Endi Mardan jiddiylashishga boshladi. U darhol yon telefonni elib, Ali xo'jayinga qayta telefon qilgan bo'lsa-mu, telefon ilinmadi. U nima qilarini bilolmay, bakli tit bo'lgan holda nazokatga telefon qilgan edi. Hayal bo'lmayla nazokatning telefoni olandi. Mardan nihoyat jiddiylashgan holda: "Vay, nazokat acha, Ali xo'jayinning nada turadigan turalg'usini bilamsiz? Nada turadigan turalg'usini bilamsiz? 3 kun bo'ldi, Ali xo'jayin jimjit bo'lib ketdi. Uning bilan telefonimga aloqalashamayapman. Bu zodi nemish bo'lib ketdi. Uningdan ansirab qoldim. 3 kun bo'ldi, kartaga kirayotgan foyda taqsimotimi uzilib qoldi. Bu zodi nemish? Bo'lsa, siz menga uning turalg'usining adresini aytib bergan bo'lsangiz, uyga izlab boray degan edim." Nazokat birdan Mardanning gaplarini anglab turib, o'zining yenida telefondagi gaplarni anglab, kulvatmaslikka tirishayotgan Ali xo'jayinga ko'zini qisib qo'yib: "Nima deydigansiz Mardan? Ali akam bir avarchilikqa uchrab qoldimi qandaq? U hargiz undaq mas'uliyatsizlik qilib, jimjit yo'qab ketadigan odam emas. Ma'qul, men hozirla sizni alg'il baray. Sizni ilib Ali akamning turalg'isiga berib baqayli. Pulning'u kari chag'liq, Ali akamga bir ish bo'lmasa bo'ladi-ku. U bak aq ko'ngil, yaxshi odam. Men shundaq bo'lib qolmasin deb sizga boshtil askartib qo'ygan edim bo'lmasa. Siz darhol mehmonxonadan pastga tushib turing. Men hozirla yetib boraman." U shundaq degenicha Ali xo'jayinning quchuqidan ittik tushdi va aynak oldiga kelib, girimlarini sal tuzashtirib, chochlarini o'ngshib olgandan keyin Ali xo'jayinga qarab: "Endi u ahmoq yigitni sizning yolg'on turalg'ingizga elib berib, bir maydon o'yin qo'yib etib kelay. Siz oninggacha hech yerga tavrimay, jim uyda o'ltirib turing." degenicha sirtqa qarab mangdi. Ali xo'jayin nazokatga qarab: "Ma'qul To'michqon. Undaq rollarni oldiganga ustig'i. Sening olgan rollaringdan Helg'on Mardan degan to'nsoymikan, uningdan boshqa xil qobiliyatli erlar bo'lsa-mu gumonlanmaydi. Bo'pti, berivergin. Xo'sh xabarini kutib, yetib aram elib turma." Ammo seni qarab turib Mardan degan pishmagan hamsoymiga o'tinib berishga faqat ko'nglim unmayotdi. Men bilan necha vaqtdan beri xil obdali ko'ngillik o'tib, sa ko'nglim tushib qopti ekan. U shundaq degenicha nazokatning kassasiga yenik shaplaqlab qo'ydi. Nazokat bo'lsa, ko'zlarini o'ynatib turib: "Shuning badaliga sizmi ziyon tortmadingiz, Ali aka? Qarang, sizningdan ayrilib, u so'ymini yenimda elib qilish badaliga sizga qarab turib 100 ming yenni bekor qilib tutqizib qo'ydigan bo'ldim-da. Shuninggami rozi bo'lmayapsiz tehi?" dedi tomshuqlarini ushlab. "Voy, bo'ldi, To'michqon. Chaqchaqib qo'ydim. Rolni nayt muvaffaqiyatli ag'ada." dedi uni eshikka uzatib turib. Mardan nazokatning telefonini qo'ygandan keyin aldirash mehmonsaroy yotiqidan pastga tushib, mehmonxona oldida uning kelishini kutib turardi. Oldiga bir cho'zi mashina kelib to'xtab, eshikning ayniki serilib, tushirilib, nazokat Mardanni: "Tez bo'ling, mashinaga chiqing" deb chaqirdi. Hayal o'tmay, ular tushgan taksi mashinasi taxminan 15 minutdek mangandan keyin shaharning sal chetiga o'rinlashgan bir dacha shakillik
turalgı uyning oldiga kelib, darvoza knopkasini qayta besishga boshladi. Ammo ular xeyli saqlagan bo'lsa-mu, ichidan hech qanday shapi anglanmaydi. Darvoza oldidimi bu yerga odam kelmagili bir hafta 10 kun bo'lgandek turadi. Nazokat bir necha qatim darvozani jaraqshitib, "Odam bormi? Odam bormi?" deb ichiga qarab to'g'lab beqib, oxiri umidsizlangan holda Mardonga qarab, "Hey, qaraganda Ali akam bu joyga kelmagili xeyli bo'lgan o'xshaydi. Qaramamsiz, odam kelgan bo'lsa, oyoq iz bo'lsin turadi. Eshikning oldilari 15-20 kun biroz kelib boqmagandekla turibdi. Ali xo'jayinga zoti nemish bo'lgandi?" Nazokatning gaplaridan Ali xo'jayindan ansirgandek ifoda chiqib turadi. Ammo Mardon bo'lsa, "Voy isit, 100 ming yuan pulim. Men o pullarni qanchalik mushaqqatda jinimga ekak silib yurib topgan edim-a. Endi Ali xo'jayinga bir ish bo'lgan bo'lsa, men o pullarimni kimdan undirib olaman?" Nazokat ochimga bu savdogarni sen menga tunishtirgan deb yepshay desam, u menga qayta askartishib berib, obdan o'ylanib qarar qil, kim pushaymon qilib qolgan ish bo'lmasin degan tursa. Endi qandoqmi qilaman? U shundoq deb maydasini ovlab yig'layotdi. Oxiri ichida o'ylaganlarini Nazokatga aytib, "Nazokat acha, endi men qandoq qilaman? Mening bordigan, turdigan joyim bo'lmasa, men mushaqqatda topgan pullarim mushundaq yo'q bo'lib ketami?" Mening pullarim. Mardon ikki alqini bilan boshlarini qamallab, xuddi kichik boladek un silib yig'lashga boshladi. Mardon o'zining qarab turibla shuncha jafo tortib, jinnini alqiniga elib qo'yib turib topgan pullarining yo'q bo'lganligiga bardoshlik berolmay, Nazokatga, "Shuncha mushaqqatda jinimni alqinimga elib qo'yib topgan pullarim. Ajaba mushundaq yo'q bo'lib ketami? Endi men qandoqmi qilaman? Bundan keyin nada turib qandoq yashayman? Mehmonsaroydan bir haftalik zakolat topshirib ochgan yotoqning vaqtimi bugun to'shdi. Atdigan mehmonsaroy yotoqxonasining mulozimat supasidagi qizchaq menga telefon urib, bugun yana bir haftalik yotoq ochtirgan vaqtimning to'shqanligini, yana qayta davomli turaveradigan ishim bo'lsa, boshqadan pul topshirishim kerakligini uqtirgan edi. O'zingiz bilasiz, mening kartamda bor yo'qi 100 ming yuan pulni Ali xo'jayinga hamkorlashib savdo qilish uchun dasmoq qilib silib berib atgan tursam, 2-3 kun etib bergan ayirma foyda summasini yotoqda yetib buyurtib yeb tuggan tursa, hozir kartamdagi pul 200 ko'g'im yetmaydi. Mushu ahvolda men qandoqmi qilaman? deb nola qilib zar yig'layotgan edi. Nazokat birdan Mardonga ich og'ritgandek beshini silib turib ketib, "Bo'ldi qiling Mardon, meningmi sizga qarab zahar yutgandek ichim achchiq bo'lib ketyapti. Ash Ali xo'jayin degan itning bolasini sizga tunishtirmagan bo'lsam, nima bo'lg'ay? Men sizga ochiqini aytgandim. Aqlingizni jo'rib, obdan o'ylanib, hamkorlashing deb. Hozir sizni oningga tunishtirib qo'yganimga pushaymon qilyapman. Ali xo'jayin sodada boshqalarga qo'yilib, eg'ir ziyon tortib ketib, o'zining jinini qas qilib olmagandi, ha? Endi bu gaplarni qilgan bilan o'rniga kelamdi. Balkim undaqmi bo'lmagandi. Ishning yaxshi tarafini o'ylayli. Endi naq gapga kelsak, sizning barar yo'q pullaringizdan ayrilib, mushu ahvolga tushib qolishingizda mening musavallikim bor bo'lganligi uchun eng yaxshisi siz men bilan birga mening yonimda turing. Siz biror ishning peshini tutib yoki biror yerda ishlab qolguncha bir-birimizga yor yo'lak, och o'ki bo'lib yashab turmaymizmi? Siz xotirjam bo'ling. Men sizni hargiz ko'chada qoldirmayman. Men nima yesam shuni yeysiz. Hargiz och to'q qolmaysiz yoki sovuqda to'ngib qolmaysiz, dedi onunga kuyingan talaffuzda. Mardon bir hazo o'ylanib turib ketib, buningdan boshqa hech qanday yaxshi choraning yo'qligini, o'zining hozir yoki puli, yoki kirgudek makoni va yoki biror qilg'udek xizmati bo'lmaganligi uchun Nazokatning gapiga ma'qullik bildirib, uning bilan birga Nazokatning turalg'usiga bormoqchi bo'ldi.
Hürmetlik, əsər anlıqıcı oqurmen dostlar. Ali xo'jayin Mardanning pulini aldab ilib qo'yayotgan bo'lsa, Mardan buningdan keyingi turmushida yana qanday qismatlarga duchor bo'lar? Bu bechora sho'rpeshona bolaning beshiga yana nima kunlar kelar? Asarning davomiga qiziqsangiz, diqqatingiz keyingi qismida bo'lsin. Ellik 5. qism. Nazokat qaytadan bir taksi mashinasini to'sib, Mardan bilan birga mehmonsaroy yotiqiga Mardanning necha kun ilgari sodiliq qilib olgan kiyim-kechak, turmush lozimatlik narsa keraklarini ilib kelgili mangdi. Nazokat mashinadan tushmay turibla Mardanga: "Siz ustiga chiqib, tezroq narsa keraklaringizni yig'ishtirib, hisobotni o'zitib qaytib tushing. Men mush yerda saqlab turay", dedi. Mardan ma'qullik bildirib, mehmon saroy ichiga kirib ketganda, darhol yon telefonni chiqarib, Ali xo'jayinga telefon urib: "Ha, Ali aka, burun deyishganimizdek ishlar nihoyatda joyida ketib boradi. Hozir Mardan ustiga narsa keraklarni olg'il chiqib ketdi. Siz darhol u yerdan ayriling. Men hozir Mardanni ilib uyga yetib boraman", dedi. Ali xo'jayin nazokatning gapini anglab, sal ikkilangan holda: Nazokat, Mardan shundoq asalla bizning qiltiqimizga tushib ketdimi? O sizning gaplaringizga mening qo'yilib ketib vayron bo'lib, o'zimga bir ish qilmoqinimga shundoq oson ishondimi? Keyin tuyuqsiz meni izlab berib avar qilmasa, dedi. Nazokat Ali xo'jayinning qilgan gaplariga kulib turib: "Voy, to'la hiylagarlik bilan o'yin o'ynamang Ali aka. Buningdan burun bunda qo'ymichilik o'yinni o'ynab baxmagandek. Hech kimni qo'yib baxmagandek gap qilmang a. Nech qatim siz aldab, pullarini ilib qo'yayotgan kishilar yaqingizni tutib olgandimi, ko'zingizni mildirlatib, menmi haqqi qo'yilib ketgan tursam, nimamni olasan, jinimni ola bo'lmasa deb, ikki to'shingizni chiqarib turgan odam, mushu texi and 18 yoshga kirgan so'ymidan qo'rqib qolamsiz? To'lamang o'yin qo'yib bermay, tez u yerdan keting", dedi. Ali xo'jayin nazokatning gaplarini anglab, uningga ma'qullik bildirib, darhol nazokatning uyidan ayrilib, o'zining turalg'usiga qaytib ketdi. Mardan yotoqdan narsa keraklarini yig'ishtirib, mulozimat supsiga tushib, hisobotlarni o'zib, ancha hayal bo'lmayla yetib chiqdi. Taksi mashinasida o'ltirib, nazokatning turalg'usiga yurib ketdi. Mardan nazokatning zoda nima xizmat qiladiganligini, nima kasb bilan shug'ullanadiganligini faqat uqmaydi. Nazokat Mardanni ilib uyiga qaytib kelgandan keyin Mardanga o'zining yotiqining udulidagi yotoqni ko'rsatib: "Bu uyimiz ancha bir cho'ng bo'lmasimi, ikkimizning yashashiga hozircha yetib ashidi. Mana o'zingiz ko'rdingiz, 2 yotoqliq bir mehmonxona, bir oshxona, tozliq uyi bor. Bekmi hashamatlik emas, oddiy uy. Shundoq bo'lsa-mu, yo'qdan yaxshiroq. Siz bu yotoqda yotsangiz bo'ladi. Hozir chamdanni akirib, kiyim-kechaklaringizni chiqarib, kiyim olg'ichga elib eting. Andin sirtqa chiqib tamoq yeb kirayli. Men yana xizmatga bormasam bo'lmaydi", dedi. Mardan nazokatning kun kesh bo'lib, vaqt bir yerga berib qolganda, xizmatga bormasam bo'lmaydi degan gapiga sal hayron bo'lib: Nazokat acha, necha qatim sizdan so'rayman deb so'rash qilib yetmagan edim. Endi birga turayotgandan keyin bilsam bo'ldi-g'andu. Sizlarga nima xizmat qilsiz?" deb so'radi. Nazokat Mardanga kulimsirab qarab qo'yib: "Endi texi mening uyimga ko'chib keldingiz. Bundan keyin ikkimiz birga turish jarayonida siz bilmagan nurg'un ishlarni tushunib bilasiz. Hozir ortiq ishni o'ylamay, tez chamadondagi narsalarni yig'ishtirib etib, kiyimlaringizni kiyib, asqichga elib etib chiqsangiz, pastga tushib tamoq yeb chiqayli." Mardan nazokatning gapini anglab,
Artıqcha gap qilmayla yataq uyga kirib, chamadonni ichib, texi necha kun ilgari olgan 2-3 qur kiyimlarini ratlab, kiyim asqishga elivatgandan keyin ancha hayal bo'lmayla mehmonxona uyga chiqdi. Va ular birlikda binodan tushib, azroq mangandan keyin bir yurishlik oshxonaga kirib, g'azalandi. Tamoqdan keyin binoga qaytib chiqib, mehmonxona uyida choy ichgach, televizor ko'rib o'ltirgan bo'lsa-mu, nazokatning xizmati ustida gap qilishmadi. Nazokat kech soat 8lar bo'lganda Mardonga: "Bo'ldi, Mardon, men tayyorligimni qilay. Yelini mashina kelib qolsa, ulgurolmay qolaman." degenicha yataq uyga qarab mangdi. Mardonmo ortiqcha ishga aralashmay, Ma'qul. degenicha televizor ko'rib o'ltirdi. Ammo u televizor ko'rgan bilan kallasida o'zining bekardan-bekar Ali Xo'jayinga ishinib tutqizib qo'ygan 100 ming yen pulning o'y xayollari bo'lg'achqa, nihoyatda ko'ngli bearam bo'lgan holda ichini 100 ming qurt g'ajilgandek bo'lib o'ltiradi. Tuyuqsiz mehmonxona uyga yataq uydan chiqib kelayotgan nazokatni ko'rgan Mardonning hayron bo'lganligidan ko'zlari chakchayginicha qarab turib qoldi. Chunki bayatilla nihoyatda salobatlik, isil kiyinib yurgan nazokat mana endi kassasini aran yapgan, maydalari, ko'ksilari ochiq, ishratxonaga, bazmxondagi erlarga hamroh bo'ladigan 3 ta hamroh bo'lg'ichi satanglar kiydigan kiyim bilan beshidagi nihoyatda yarshimliq chechini ching turib, bantilib etib, ustiga rangarang bo'yalgan, harang-sarang budra qilib tashlangan yalg'on choch kiygan holda chiroylariga nihoyatda qaniq girim qilib, pashnisi bir g'irish keladigan egiz pashniliq parqaroq ko'znaklik oyoq kiyib chiqib kelayotgan edi. Nazokatni bu holda ko'rib, Mardonning og'ziga gapmi kelmay kekashligan holda: Nazokat acha, siz nega borsiz? dedi. Nega borsiz? Bunda xalit kinib, nega borsiz acha? Nega boratdim, ukam? Xizmatga boraman, xizmatga. Mardon nazokatning nima xizmat qiladiganligini uningga qarabli bilgan bo'lsa-mu, ammo ishongisi kelmay: Men so'rsam, keyin tushunib qolsa deb javob bermadingiz. Bunda kech bo'lganda yerim yalang'och kiyinib qildigan zodi nima xizmatgan u? U sal xafa bo'lgan holda so'zladi. Ammo nazokat Mardonning bu xil pozitsiyasidan nihoyatda hayajonlanib, xush bo'lgan holda uning enikini nozik barmoqlar bilan ko'tarib o'ziga qaratdi. Nima ukam, bundoq kiyinib, kashta ishligil berishimga xafa bo'lvatamsiz? Demak, meni boshqalardan qizg'anyapsiz, shundaqmi? Endi Mardonning taqati qolmagan edi. Voy ishingizni qiling a. Sizni boshqalardan qizg'anib nima kapti? Shu sal hayron qoldim. O'z ko'zlarimga ishongim kelmayotdi. Bundan keyin siz bilan bir uyda och o'ki bo'lib o'tadigan bo'lgandan keyin sizga bir ish bo'lib qilishini xohlamayman. Shuni qadavotiman amdi. dedi. Nazokat jimmidi beshini sangiltib turib qoldi. Bu vaqtda bino oldiga uni ishratxonaga ilib boradigan mashina kelgan bo'lib, to'xtamay signal urishga boshladi. Nazokat ittik o'rnidan turib, üstü beshini purkinibla kiydigan cho'ng plash chapinni ilib, o'chisiga kiygandan keyin Mardonga qarab: "Siz yetib aram eleyvering. Men ishdan tushkichilik yerim kecha bo'lib ketadi. Qolgan gaplarni ati deyshayli, bo'lamdi?" degancha aldirash eshikka qarab mangdi. Mardon nazokatning orqasidan uningga ichinigandek qarab qo'yib, o'z-o'ziga: Odamning tashqi qiyofatiga qarabla baho bergili bo'lmaydi ekan-chimi? Bu nazokat degan cho'konni bundoq kechliklari sirtga chiqib ishratxonaga berib, boshqalarga hamroh bo'lib pul topadi deb o'ylamabdi ekanman. Bu zodi qandoq bo'lib ketgani? Bu jahonning ishlari qandoq bo'lgani? Amaliyotda Saniya Xo'jayinning o'g'lash markaziga borganda Nayt salabatlik, ilmiy ko'ringan cho'kanti. Menga yoki boshqa o'g'illarga, yilqi ayollarga o'xshash yaqinchilik qilib, o'zini suvopmi yurmaydi. Qarg'anda kechliklari bazmxonaga berib ishlab, erlar bilan ko'ngil xush qilib, charchab herib, ondan bizning o'g'lash markaziga o'g'latib, hardoqni chiqarib bordi ekanda.
odatdagi vaqtlarda nayt salabatlik esil kiyinib yuradigan ayol birdala boshqacha bir nimaga aylanib qoldi. Men tahi shu esil salabat kiyinishlar bilan adab axloqliq nayt ilmiy so'zlar bilan bir organ xizmatchisi deb o'ylab qopti ekanman. Voy anamay. Bu nazokat degan ayol bilan birga tursam, yana nima ishlarni ko'raman. Merdan o'zi Ali xo'jayinga tutqizib qo'ygan 100 ming yen pulning ichkuyigida yurak bag'ri etishib, bardoshlik berolmay turganda, buni az degandek o'zi nihoyat ism jismiga loyiq, nazokatlik, ilmiy, esil ayol deb o'ylagan nazokatning yerim yalang'och kiyinib, kechida ishratxonada erlarga hamroh bo'lg'ili chiqib ketishi texmo judunni o'rlatgan holda o'zining na vaqtlarda uxlab qolganini to'ymagan edi. Bir vaqtida tuyuqsiz birisining ichirqab ketgandek osh ko'zlarcha o'zini yalab, suyishlari va xeyli kuchi bor bir qo'lning nozik yerini tutishlari bilan cho'chib uyg'onib ketgan Merdan ittik o'zining chatirqini tutgan qo'lni silkib, neri qilib etib, o'ziga saljidek chaplashib, guppildab haraq puritib suyayotgan eg'izdan o'zini qochirishga shuncha uringan bo'lsa-mu, ammo o'zining ustidagi gavdiga Merdanning kuchi yetmay vatadi. U gavdining eg'izdan guppildab puravatgan haraq purqiga qatilib, badandan kelayotgan atir purqi va Merdanning yuzlariga, engaklariga tegib turgan chochlaridan Merdan ustidagi odamning ayol kishi ekanligiga jazm qilgan edi. Uy ichi xuddi Guristondek qop-qorong'i bo'lganligi uchun hech nimani ilg'i qilg'ili bo'lmaydi. Oxir bo'lmay Merdan: "Kimsiz? Alvastimi odammi? Yerim kichida nereden paydo bo'ldingiz? Nimanda qilqingiz sat?" dedi. Shu hamon Merdanni bosirib bilib, ha deb nozik joylarini siqib, maydalariga, bo'yinlarga suyayotgan ustidagi ayol suvonga kelib: "Jinim Merdan, sizga chandırmağının bilan ishqingizni sarang bo'lay dedim. Saniya xo'jayinning ishratxonasida mendin 10-15 yosh cho'ng ayollarni po'sh demay havasini qondirib, xumarini yeshib, yilg'i silib qo'yatdingiz. Endi ularda bor pul, mendimi bor. Ular bergan pulni menmi bera olayman? Men sizdan cho'ng bo'lsam, nihoyat 10 yosh cho'ngdirman. Ammo bir-birimizga ko'nglimiz tushib qolsa, unchalik yoshning nima farqi? Sizga mendek yaxshi ko'radigan odam o'chirganiga xo'sh bo'lsangiz bo'ladi. Keling ajini, bugun siz bilan ko'ngil xo'sh qilaman." deb ishratxonada hech kimni o'zimga yaqin yo'latmadim. Deginicha, ashundoq boshqadan Merdanni quchoqlab suyishga boshladi. Merdan shundala o'ziga saljidek chaplashib, ishqibozlik qilayotgan bu ayolning nazokat ekanligini bilgan edi. Saniya xo'jayinning ovlash markazida kuniga oz deganda 2 ayolni ovlab, ham xo'rozlik qilib, havasini qondirib, xumarini yeshib, bara-bara shuninggimi ko'nib qolgan Merdan ishratxona pechatlanib, mushu bir hafta mehmonsaroy yotiqida yotgan mezgillarda undoq ayollar bilan birga bo'lib, aysh ishrat qilib, ko'ngil ochmaganligi uchun salonda ayollar bilan birga bo'lgan vaqtlarda kunda necha qatim texi to'shimg'an ilikini shu ichirqab ketgan qiyri xotinlarning yundi ko'lchigiga eqizvatgan bo'lgandikin bakli bezorlik his qilib ketgan edi. Ammo ko'ngan yamonmi, ko'yganmi desa, ko'ngan yomon degandek ularga ko'nib qolgan Merdanning mushu bir haftadan beri jimjit yetib, qursqiga obdan yeb, aram elib, put-qo'llari mag'durga kelib, bir yerlari qutirab, o'ziga aram bermay turgan edi. Nazokatning o'ziga yaqinchilik qilib suyishlaridan Merdanmi o'zini tutib ololmay, uni quchoqlab suyishga boshladi va aldirash nazokatning kiyimlarini saldirishga urindi. Nazokatmi nihoyat aktivlik bilan kiyimlarini silib, arqini o'nglab, yo'chillik qiliqlarni qilyotdi. Merdan hech nimani tushunmagan holda nazokatni oldiga tortib, uning chatirqiga qo'lini elib borgan edi. To'yiqsiz Merdanning qo'liga ikkilik bir narsa urilib, xuddi tok suqayotgandek sakrab o'rnidan turib ketdi.
Bu vaqtida nazokat hayajonlanib, yılan yastug'idek to'lg'inib yotadi. Mardon ittik kelib chiroqning vigiluvchatini besivatdi va oldidagi nazokatga qarab, ko'zlari chanig'idan chachirab chiqib ketadigandak qatib qolgan edi. Chunki Mardonning oldida belining usti badallari nihoyatda suzuk, chiroyli ayol kishining badani, ammo belining oyog'i undoq emas. Chatiriqida erlik a'zosi salpiyib turadi. Mardon nazokatni bu holda ko'rib, o'z ko'zlariga ishonmay, ko'zini yana bir o'g'lib etib, chaqchatgan holda qaradi. Ammo yanili shu qiyofat. Mardon azaldan o'z hayotida har qanday ishga yo'liqsam yo'liqaman deb o'ylagan bo'lsa-mu, bundaq ahvolga yo'liqib beqishini, uxlab tushigimi kirib baqmaganligi uchun hayron qolganidan ko'zlarini chamdak echib, zuvoni tutilib qolgan edi. Hurmatli asar anglag'uchi o'qirman do'stlar. Kishilik hayotda inson har xil ishlarga yo'liqib turadi ekan. O'zining singlisiga qilib qo'ygan ishlaridan nomus qilib, yurtni tashlab, bu cho'ng markaziy shaharda sarson bo'lib yurgan Mardon er desa er emas, ayol desa ayol emas. G'alati bir jinsdagi odam bilan birga turib, buningdan keyingi turmushi qandoq bo'lib ketadi? Agar asarning davomiga qiziqsangiz, diqqatingiz 3-bo'limida bo'lsin.